Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, hürmetli eke ukeler, ata analar. Bugün inşallah Rabbil alemin siz kadar dallar bilen didarlaş baxtiga Zulhulayfa degan joyda nasib muyassar bo'lib turibmiz. Zulhulayfa Madinai Munawvaradan umra uchun qasd qilgan insonlarga miqot hisoblanadi. Qadimda mana shu Zulhulayfada bir daraxt bo'lgan, shu daraxtning soyasida payg'ambar alayhisolatu vasallam umraga yoki hajga ziyoratga chiqsalar niyatni o'sha salqinda qilib chiqartganlar. O'sha daraxt hozirgi kunda yo'q, uni o'rniga katta bino sifatida masjid qurilgan. Madinai Munawvaradan umra uchun Ka'bai Muazzamaga qasd qilib chiqqan odamlar mana shu masjidda 2 rakat namoz o'qishadi va umraning niyatini qilishadi. Odatda umraning niyati o'sha ihrom hisoblanadi. Biz kiyib olgan mana bu 2 parça bez mato umraning libosi hisoblanadi. Umraga niyatni qalbingizdan o'tkazib, tilingiz bilan tasdiqlashni ham ulamolar istihson sifatida, yaxshi amal sifatida targ'ib qilishadi. Nima deb niyat qilinadi? 2 rakat namoz o'qigandan keyin Allohim umra ziyoratini qilishni niyat qildim. Uni o'zing menga oson qilgin va uni mendan o'zing qabul qilgin. Labbay, labbay kallohumma umratan deyiladi. Mana shu o'zbekchasi. Ya'ni niyatning ma'nosi shu. Arabchasiga ham Allohumma inni nawaytul umrata, ba'zilar Allohumma inni uridul umrata taqabbalha minni va yassirha. Allohumma labbay kallohumma umratan degan har xil matnlarda, har xil lafzlarda aytishadi. Muhimi qalb niyat. Umra niyatini qilgandan keyin umra niyatidagi ihromli insonga har xil bo'lmag'ur gaplarni gapirish o'rniga labbayk allohumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak duosini o'qish, talbiyasini aytish eng afzal amal hisoblanadi. Bu ibodat umrani ma'nosi o'zi ziyorat degani. Yana bir ma'nosi qasd ma'nosi ham bor. Ya'ni bir narsaga umra qildim degani qasd qildim. Nimani qasd qilamiz? Ka'bai Muazzamani qasd qilamiz. Ka'bai Muazzamani qasd qilib niyat bilan uni ziyoratiga yo'lga chiqamiz. Umradagi inson uchun xushbo'yliklar ishlatish insonning a'zosiga moslab tikilgan kiyimlarni kiyish, daraxt, shunga o'xshagan narsalarni sindirish, uzish, quruqlik hayvonlarini ov qilish, er-xotin munosabatlariga kirishish lar man qilinadi to umradan chiqqunga qadar. Niyatni sizlar bilan o'rtoqlashay dedim. Juda ko'p odamlar qalbi oqib turadi, kegisi keladi. Alloh taolo o'sha niyati bor Ka'bai Muazzamani ziyorat qilishlikka shavqi zavqi bor, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni masjidlarda namoz o'qish, qabrlarni ziyorat qilishlikka umidi bor odamlarni Alloh taolo niyatlarini o'zi amalga oshirishga yordamchi bo'lsin. Qarzdorlarga najot bersin. Farzandsizlarga farzand zurriyotlar bersin. Bo'ydoqlarga jufti halol. Bo'ydoqlarga jufti halol ato qilsin. Bo'ydoqlik azobidan o'zi asrasin. Arab tilida o'zi bo'ydoqni uzbun deyiladi. Ya'ni azob degani bir ma'noda. Ya'ni esida farq bo'lsa ham shunga o'xshaydi. Demak, musofirda yurgan do'stlar, birodarlar, musofirdagi muvaffaqiyatlarni Alloh taolo o'zi oson qilsin. Sog' salomat ahlilariga g'animat bilan qaytish nasib qilsin. Bemorlarga Alloh shifo bersin. O'tganlarimizni rahmatiga olgan bo'lsin.
barchamizni Alloh taolo farzand zurriyotlarimizdan solih solihalarni qiyomatgacha bardavom qilsin. Ajoyib oxirat shukuhi, dunyodagi tashvishlardan yengillatish, dunyodagi muammolaringiz katta bir muammo ko'rinsa, bir umra qiling. Ular yengil kichini ko'rinib qoladi. Umrani ajoyib fazilatlardan biri ham shu. Parvardigora bu ibodatlarimizni qabul qilgin. Duo so'ragan barcha duo umidida yurganlarni niyatlaridan afzalini bergin. O'zing bizga nima yaxshilikni da'vo qilsang, uni ato qil. Nima yomonlik bo'lsa, bizni undan uzoq qil. Qiyomatda jannatga vosil qil, jahannamdan bizlarni ozod qil. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Umra ziyoratida sizlar bilan shunga aloqador, umraga aloqador, siyratga aloqador suhbatlarda davom etamiz Allohning tavfiqi bilan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.